Assalomu alaykum Akuka kanalining barcha obunachilari, barchalarga yaxshi kayfiyat va omad tilagan holda biz yana sizlar bilan Akuka komandasi yutuqlarni o'z egalariga topshirishda davom etamiz. Qani bu safar 54-chi tur glavniy prizlarimiz 4 dona Cobalt hamda ko'rib turganingizdek 3 dona Damas avtomashinasi qani qayerlarga nasib qilgan ekan va ular bilan tanishib yutuqlarini beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mashinalar qulluq bo'lsin. Xo'p, akajon sizlar qayerdansizlar? Samarqand, Surxondaryo. Aha, Surxondaryo viloyati. Muzarabot. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim. O'g'lingiz. Ismlari kim? Muratali. Aha. Debetiy. Aha, telefon qildim, mashina yetib oldim Akuka kanalidan deb. Aha. Qanday taassurotlar bo'ldi? Nimalar bo'ldi? Yaxshi taassurotlar. Xursandchilik. Shu tashkilni etganlarga katta rahmat. Omad tilayman. Shu Rossiyada yurgan bolalarga ham hammasiga omad. Mashina yetaversin. Rahmat, aytganingizga sen yutuqlar muborak bo'lsin. Xo'p, sizlar birga keldinglarmi? Xo'p, bizni Akuka kanalga nisbatan qanday taassurotlar bo'ldi? Shu mana jiyaninglar mashina yutibdi. Taassurotlar yaxshi, juda ham. Sizlarga kattakon rahmat. Shu o'yinni tashlashingizdan. Hammani ishiga omad, shu musobaqa yurgan yigitlar ham yutib bersin. Hammalariga omad bo'lsin-da. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, 54-chi tur glavniy prizlarimiz Damas avtomashinasi Surxondaryo viloyatiga nasib qilgan ekan. Men kalitlarini topshiryapman. Xo'p, akamizni dadalari kelibdi. Tog'ajon, qo'llaringiz bilan oling, qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Akamizni ham ishlariga omad, maza qilib haydab yuringlar. Cobalt bo'lsin. Bizda Olmazor mahallamizga jentralar, kobaltlar juda ko'p shu oyda nima bo'lib qoldi. Albatta, Surxondaryoga ham juda ko'p avtomashinalarni topshiryapmiz. Muzrabot tumani Olmazor mahallasida ko'pchilik og'aynlar, qarindoshlar yutib nima qilyapti? Hisobdoshlar. Omadini bersin, hammani omadini bersin. Hammaga omad. Rahmat. Mayli, sizlarga ham kattakon rahmat. Tashkilot. Xo'p, yutuqlar yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Tagidan shamollar o'tib tursin. Maza qilib haydab yuringlar, xursandchilikka yetkizsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mashinalar qulluq bo'lsin. Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar? Samarqand viloyati. Samarqand tumanidan. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? Kevomiz, bu yerda xazaydan. Aha, sizning xo'jayingiz. Aha, qulluq bo'lsin opajon mashinalar. Telefon qildimmi, mashina yetib oldim deb? Ha, telefon qildim-da, ertalabdan shuni yetib oldim, borib olasizlar deb. Ishonch bo'ldimi? Ha, mana keldik, mana olyapmiz. Xo'p, endi obunachilar kuzatib turibdi. Xo'jayiningizning nomidan, o'zingizlarda, oilaviy nomingizlardan tilaklar bo'lsa chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Hammaga omad. Musofirlar hamma sevinayotgan ekan, omad ularga. Shu, yaxshi tilaklarim, hamma yaxshi tilaklarim ham ummaga. Tog'ajon, qanday taassurotlar bo'ldi? Taassurot juda yaxshi bo'ldi. Mana qarang, bu ishonmagandim, shu mashina chiqardi. Mana kelganimizga qarang, jonimizga juda mashina ta'sir qildi. Hammaga nasib qilsin, o'yinlari davom etaversin. Juda yaxshi o'ynayapti. Juda xursand bo'ldim. Kim nima niyatga yetib qancha mashinalar olsinlar. Ilohim, aytganingiz kelsin. Xo'p, akamizni ishlariga omad tilagan holda bizni Akuka kanalidan 52-chi tur glavniy prizlarimiz Damas avtomashinasi bu safar ham Samarqand viloyatiga nasib qilgan ekan. Topshiryapman opajon, sizga beraman kalitlarini. Rahmat. Qulluq bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Maza qilib haydab yurasiz. Bizni akamizni ham Akuka komandasi nomidan tabriklab qo'yasiz yana bir bor. Yutuqlar qulluq bo'lsin, tog'ajon. Xo'p, keyingi sizlarga ham omad. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Damas avtomashinasi bo'lib. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xolajon, sizlarni assalomu alaykum. Xolajon, qulluq bo'lsin mashinalar. Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar, xolajon? Yerdan Andijondan. Aha, Andijon viloyati. Televizionniydan. Aha, televizionniydan. O'yinimizda kim ishtirok etgan? O'yinimizda jiyanim ishtirok etgan. Akam o'g'li Akbar Shoh. Shu Damas yutib oldim deb telefon qildi bizga. Ishonch bo'ldimi? Ishonch bo'ldi. Saharda telefon qilib, "Mana qamaki" dedi, "Damas yutib oldik" deb akasi bilan Moskvada ishlaydi. O'sha yerda nima qilishib? Aka uka ikkovi ustaxonada ishlaydi. Mashina tuzatishadi, mashina usta. Notarist. Notarist.
akamizni omadi kelib, bizni Akuka kanalidan Damas avtomashinasini qo'lga kiritibdi. Men avvalambor yutuqlar bilan tabriklayman, tog'ajon. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar. Xo'p, Damas avtomashinasi bu safar Andijon viloyati qayerida? Televizionning ko'chasiga nasib qilgan ekan. Men endi tog'ajon, sizning yoshingiz katta ekan, sizga topshiraman kalitlarini. Qulluq bo'lsin, yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa, u yerdagi Akuka nomidan, o'zingizlarni nominglardan yetkazib. Hozir mana qoldi, nimaga beray? Ay, men kelinayamga mana. Aha. Yo'q, mana keling. Mana mana kelinay ham bo'ladi, ash bolalarni ayasin. Aha. Xolajon, qulluq bo'lsin mashinalar. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa, siz yetkazib qo'yasiz chiroylik qilib. Rahmat obunachilarga ham, Alloh rozi bo'lsin. Katta rahmat. Xursandmisizlar? Xursandmiz, rahmat. Xursandchilikka yetsin. Mashinalar qulluq bo'lsin. Avvalambor qayerda bo'lsa ham bolalarimiz tinch, sog' salomat bo'lsin. Xonadonimizga hamisha shunday barakotli ishlarni qilib o'ynashibdi. Buni oxiri bo'lmasin. Ketma-ket qayta-qayta yurishlar. Qaysi banda ashillarda yurib, farzandlarimiz qatori shu pullarni qo'yib o'ynayapti ekan, ularga ham omadlar bersin. Hamisha yutuqlarga ega bo'lib, xursandchilikda yurishaversin. Sog' bo'lsin. Ilohim, aytganinglar kelsin, tavaslar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga nasib qilsin, tog'ajon. Xo'p, keyingi avtomashinamiz, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, mashinalarimiz hammasi oppoq rangda. Xo'p, Cobalt avtomashinasini egalari hozirda yo'lda ekan. Kelishi bilanoq yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz va keyingi avtomashinamiz ham oppoqini Cobalt avtomashinasi bo'lib, bu assalomu alaykum. Qulluq bo'lsin, tog'ajon, mashinalar. Yaxshimisizlar, yaxshi kelibsizlar? Xolajon, qulluq bo'lsin. Xo'p, tog'ajon, sizlar qayerdan keldinglar? Jalaquduq tumanidan. Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga. Ha. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'il ishtirok etgan. Ismlari kim? Nursulton. Nursulton aka. Ha. Telefon qildimi mashina yutib oldim. Telefon qildi, shu mashina yutib oldim deb nima qildi? Shunga olib ketgan o'zimiz keldik endi. O'zimiz emas ular. Ishonch bo'ldimi tog'ajon? Ishonch bo'ldi. Ishondik o'yinga. Hammasiga nasib qilsa, hamma kim o'ynagan bo'ldi, odamlar bo'ladigan bo'lsa, shunday nasib qilsa. Xo'p, xolajon, qanday taassurotlar bo'ldi endi? Yaxshi. Xudoga shukr. Shu ishni tashkil qilganlarga ham rahmat. Ularga ham omadlarni bersin, hammaga omad kulib boqsin, ha? Hamma baxtli bo'lsin. Hammaga nasib qilsin shunaqa mashinalar. Sizlarga ham tanjaninglar sog' bo'lsin. Hamisha yaxshilik kunlarda yuringlar. Sizlarga ham shunaqa mashinalar o'zingizlarga ham nasib qilsin. Rahmat, xolajon. Ha, biz Jalaquduq tumaniga ham juda ko'p mashinalar topshirganmiz, eshitgan bo'lsanglar. Xo'p, bu safar ham Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga avtomashinasi chiqqan ekan. Men yutuqlarini topshiryapman. Ya'ni biz Akuka kanalida o'z omadini sinab ko'rib, Cobalt avtomashinasini qo'lga kiritgan Nursulton akamizni dadalariga topshiryapman. Tog'ajon, qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar, tagidan shamollar o'tib tursin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt avtomashinasi, ko'rib turibsizlar. Bu mashinamiz ham oppoqqina rangda. Assalomu alaykum. Tog'ajon, qulluq bo'lsin mashinalar. Alaykum bo'lsin. Siz qayerdan keldingiz, tog'ajon? Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani. Ha, Qashqadaryo viloyati. Qashqadaryoga ham yaqinda ham 2 ta 3 ta mashinalarni berib yubordik. Qashqadaryoda ham omadlilar ko'p ekan. Damas bordi, yaqinda. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan, tog'ajon? O'g'lim kichkina, o'g'lim ketgan. Ismlari kim? Farojnida, Farruh deydi. Farruh akamiz. Aha, omadi kelib, bizni Akuka kanalidan Cobalt avtomashinasini qo'lga kiritibdi avvalambor. Tabriklayman. Endi qanday taassurotlar bo'ldi sizda, tog'ajon? Biz o'yinimizga nisbatan ishonch bo'ldimi, bo'lmadimi? Ishonch bor, nasib qilsin mana. Hammalaringizga rahmat. Mana ishondik mana. Yutuqimiz mana kecha kechqurun keldik. Mana ertalab keldik, mana mashina deganlar oldik. Nasib qilsin, rahmat sizlarga, davlatimiz rahmat, prezidentimiz rahmat. Rossiyada ishlasam bizga tumanimizcha faqat nasib biz mana mana Cobalt jo'natyapti. Pul jo'natyapti. Rahmat deyman. Sizlarga ham rahmat. G'amxo'rliklaringiz uchun. Omon bo'ling. Xo'p, tog'ajon, mashinalar yaxshi kunlarga nasib qilsin. Xo'p, Cobalt avtomashinasini kalitlarini men akamizni dadalarga topshiryapman, ya'ni Qashqadaryo viloyatiga nasib qilgan ekan. Tog'ajon, qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar.
akamizni ham ishlariga omad. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt avtomashinasi bo'ldi. Assalomu alaykum. Xolajon, yaxshimisizlar? Tog'ajon, qulli bo'lsin mashinalar. Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar, tog'ajon? Samarqand viloyatidan, Pastdarg'omdan. Samarqand viloyati, Pastdarg'om tumanidan. Aha, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim ishtirok etganlar. Ismlari kim? Ulug'bekjon. Kelinim, hammasida endi shular. Hammasi bilan shu yerda birga oilaviy ishlashyapti. Ha, omadlari kelib mana, xudoga shukr. Yutib olishdi. Biz keldik siyonon olishga. O'zlari hali Rossiyada. Mayli, opamizni ham, akamizni ham ishlariga omad. Esalomon musofirdan. Rahmat. Oilasini bag'riga tinch, sog'-salomat bo'lsin. Ilohim musofirda osonmas xolajon albatta. Telefon qildimi mashina yetib oldi? Ha, iye, telefon qildi yarim kechasi. Biram xursand bo'lib qoldik hammamiz. Mana ballari ham keldi. Dadam mashinasini ketamiz deb oilaviy keldik endi. O'yinlaringizga, tashkilotchilariga rahmat. Juda ham chiroyli tashkil qilishibdi mana ballar mana. YouTube endi bir mashinali bo'ldi-da bir ro'zg'or. Albatta, bizning ham maqsadimiz shu musofirda yurganlarni shu uzoqini yaqin qilish. Albatta, ozgina hissamizni qo'shayotganimizdan xursandmiz. Ana shu narsa isbotini topdi-da mana. Albatta. Rahmat. Shu o'yin tashkilotchilarini ishiga omad. Ishlar doim yurishsin. Hamisha yuzlari yorug' bo'lsin. Loyim qilgan ishlarini huzur halovatini ham ko'rishsin loyim. Balachaqalari bilan. Cobalt avtomashinasini kalitlarini men Samarqand viloyati Pastdarg'om tumaniga topshiryapman. Ular oilaviy Moskvada ekan. Ota-onalari kelibdi. Bular juda ham xursand. Albatta xursandchilikka yetkizsin. Xo'p, tog'ajon, kalitlarini oling. Cobalt avtomashinasini kalitlari qulluq bo'lsin. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin, xolajon. Maza qilib haydab yuringlar. Doim yaxshi kuninglarga nasib qilsin, xursandchiliklar. Doim, doim omadlaring bersin. Yo'llaring ochiq bo'lsin, ishlaring doim rivojini bersin. Aytganingizga shukr, xolajon. Hamma o'ynasin. Bu mana rostakamiga, mana shunchalik YouTube nima qilishga ishonmaganlar ishonsin. O'ynasin hamma. Yaxshi ekan o'yin. Qulluq bo'lsin xolajon, mashinalar qulluq bo'lsin yana bir bor. Xo'p, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, biz 6 dona avtomashinani topshirdik. 1 dona Cobalt avtomashinamizni egalari hozirda yo'lda ekan. Kelishi bilanoq yutuqlarini o'z qo'llariga topshiramiz. Bizni kuzatishda davom eting, yutganlar qulluq bo'lsin. Barchaga birdek omad, sizlar bilan AKUKA komandasi bo'ldi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, yana sizlar bilan biz AKUKA komandasi bo'ldi. Biz endigina aytib o'tgandik, 54-chi tur Glavniy prizimiz, ya'ni 2-chi Cobalt sohibimiz yo'lda degandik. Ko'rib turibsizlar, o'z mashinasini oldida turibdi va bular Farg'ona viloyati Furqat tumanidan bizi Andijon shahrimizga o'z yutuqlarini olish uchun yetib keldi va ularni ozgincha suhbatini olib, yutuqlarini o'z qo'llariga bersak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibdinglarmi? Mashinalar qulluq bo'lsin akajon. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgandi? O'zim ishtirok etgandim. Ha, o'zingizmi? Yutuqni olish uchun o'zim yetib keldim. Oldin nima ish qilardingiz? Qayerda edingiz? O'yinimizni kim tavsiya qilgan? To'g'risi o'sha Moskva oblastida ishlayman, hozir nimadan ko'rgandim, ijtimoiy tarmoqda YouTube kanalidan, keyin o'shanga qiziqib, har oylik chiqib. O'zingiz bizni kuzatgansiz. Kuzatganman. Hech kim tavsiya qilmagan. O'zim kuzatib qiziqib o'ynadim. Har oyda bitta bilet olib turardim. Xudo xolasa 54-chi turda yaxshi niyat qilgandim. O'g'limga sovg'a deb men yozgandim, yaxshi niyatda. Mana Cobalt mashinasi chiqdi. Juda xursandmiz oila. Albatta, chin dildan niyat qilsangiz, niyatingizga yetasiz akajon. Mana o'g'limga sovg'a deb olgan ekansiz, juda ham chiroyli niyatingiz ketib, mana Cobalt avtomashinasini qo'lga kiritibsiz. Men avvalambor yutuqlardan tabriklayman akajon. Tagidan shamollar o'tib tursin. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa yetkazib qo'yamiz. Albatta, tilaklar bor. Hammani omadini bersin, hamma shu tashlagan puliga rozi bo'lsin. Biz ham shu paytgacha o'ynab rozi bo'lib kelganmiz. Hammaga shundan yutuqlar chiqsin. Sizlar ishlaringizga ham rahmat, omad bo'lsin, bardavom bo'lsin ishlaring. Hammani shunaqangi xursand qilib yuraveringlar. Aytganingiz kelsin, men 54-chi tur Glavniy prizimiz, ya'ni 2-chi Cobalt sohibiga o'z yutuqlarini topshiryapman. Qulluq bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Rahmat, rahmat. Yaxshi kuningizga nasib qilsin, maza qilib haydab yuring, tagidan shamollar o'tib tursin. Sizlarga ham rahmat, ishlaringizga omad, sog' bo'linglar. Aytganingiz kelsin, aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar, biz Cobalt avtomashinasini Farg'ona viloyatiga topshirdik va bizni kuzatishda davom eting. Keyingi avtomashinalar ham o'z egalarini kutmoqda. Barchaga birdek omad, sizlar bilan AKUKA komandasi.
Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz aziz obunachilar. Sizlar bilan men Abdurasul Akuka Ruzg'ish kanalining admini bo'laman. 3 yildan beri faoliyatimiz olib boryapmiz va 2000 dan oshiq avtomobillarni o'z egalariga topshirdik. Buni ko'rgan musofirda yurgan Akuka va opa singillarimiz o'yinda ishtirok etishni xohlashadi. Afsuski, original kanalni topa olmasdan boshqa soxta kanallarga aldanib qolishmoqda. Iltimos, shu ko'rib turgan videoingizni podpisatsiya deganini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sababi prammoy efirda bo'lib o'tadi o'yinimiz aynan shu YouTube kanalda. Va berilayotgan sovg'alarda ham videoroliklari aynan shu kanalimizda bo'ladi akalar. Endi esa o'yinga start faqatgina Telegramdan beriladi. Shuning uchun Telegram kanalda topishimizga to'g'ri keladi. Shu ko'rib turgan videolarni kommentariya degan joyga tushamiz va birinchi zakrepit qilib qo'yilgan ssilkani ustiga bosib Telegramga obuna bo'lasizlar. Telegram ham kanal, u yerda sizlarga yozish imkoniyatingiz yo'q, faqatgina berilayotgan videolarni matn tarzidagi sarlohalarni hammasini akalar postlarni o'qib, podrobni tushunganingizdan keyin 100% uverim bo'lganingizdan keyingina o'yinga ishtirok etasiz, bo'lmasa aldanib qolishingiz mumkin. Bizning nomimizdan ochilgan o'nlab soxta kanallar bor Telegramda. Hech qachon Telegramga kirib Akuka Ruzg'ish deb istab yurmang, chunki o'nlab kanallar chiqib keladi. Eng topishda oson yo'li har bitta bizni qo'yilayotgan videoroliklarimizni kommentariyasiga tushib, kommentariyadan birinchi zakrepit qilib qo'yilgan ssilkani ustidan topasizlar. Yana bitta yo'l akalar, yozinglar shu nomerda 8910002684. Bu WhatsApp nomer. Sahrayn qilasizlar, WhatsApp chiqadi. WhatsAppdan salom deb yozsanglar, sizlarga ssilka boradi. Bu faqatgina Telegramda topish uchun. Bu WhatsAppga oshcha narsa yozib yurmanglar, chunki birov javob bermaydi. Bu avtorobot o'rnatilgan. Faqatgina sizlarga ssilka tashab turadi xolos. Iltimos, hoziroq shu nomerni sahrayn qiling va salom deb yozib qo'ying. Bundan oldin boshqa nomer qoldirgandim, u blok bo'ldi u WhatsAppimiz, chidamadi. Shuning uchun iltimos, yangi nomer bu. Salom deb yozib qo'ying, sizga Telegram boradi. Telegramdan kuzatib borasiz, 100% uvering bo'lganingizdan keyin yana qaytarib o'tirib, keyin o'yinga. O'yinga start berilgan mahal har doim diqqatli bo'lasizlar. Sber kartalarida raqamlari har doim o'zgaradi va ismlar o'zgaradi. Chunki bitta o'yinga bitta Sber karta qo'ydikmi, уже сразу блок bo'lyapti. Shuning uchun har doim kuzatib borishingiz kerak. Qaysi karta qo'yilyapti, kim deb chiqadi, podrobni ko'rasizlar. Undan keyin akalar, bizda O'zbekiston karta umuman qo'yilmaydi. O'zbekiston karta kimdir sizga berdimi? Bilingki, u sizlar mashinalar kanalida yuribsizlar. Сразу kanaldan qochinglar. Keyin yana meni rasmimni qo'yib olib, Telegram yoki WhatsAppdan sizga birortasi yozib, siz Akuka kanaldan avtomobil yutib oldingiz, срочно 20 ming yoki 30 ming yoki 10 ta biletga to'lov qiling desa, aldanib qolmanglar. Men bu narsani 100 marta aytayapman, lekin hozirgacha aldanib qolayotganlar bor. Tanish bo'lsangiz ham yetkazib qo'yib, biz hech qachon o'zimiz birovga telefon qilib, shu aksiya o'yinimizda ishtirok etdingiz yoki besplatni Damas sohibiga aylandingiz, hozircha 20 ta biletga to'lov qiling, sizga mashinani olib boryapmiz deb aloqaga chiqmaydi. Bilingki, ular hammasi soxta insonlar. Bizning nomimizdan ochilgan soxta kanallar. Birortasiga ishonib qolmanglar, iltimos qilardim. Akalar, Telegram kanaliga yana qaytarib o'tyapman. O'tinglar, obuna bo'linglar, Telegramdan kuzatib boringlar. Har kungi qo'yilayotgan videolar. O'yinga start bergan mahal 30 minut, 35 minut ba'zida uzoq bilan 2 soatda biletimiz tugaydi. Start beriladi va undan keyin 2 soatdan keyin uzoq bilan stop beriladi. Stop berilgandan keyin ovora bo'lib, bizni bilet olsam bo'ladimi, bilet bormi deb qayta-qayta yozib yoki boshqa kanallarga kirib olib, biletga pul to'lov qilib yurmanglar. Stop deyildimi o'sha bilinglar. O'sha bilet tugadi, endi 2 kundan keyin yoki 3 kundan keyin yana Telegramdan start beriladi. Shuni kutasizlar xolos. Ulgurmadingizmi? Mayli, hech qisi yo'q. Keyingi o'yinga ulgurasiz. Shuning uchun shoshqaloqlik qilmanglar, ayniqsa shoshilgan paytda ko'pchilik adashib qolasizlar. Hammaga omad do'stlar, sizlarni Telegram kanalda kutaman.